Yaxşı qalıydı barım, dildə kədər ki etmaq təmən. Qoşiq yurakdan yaralsagina qalblarni zabt etadi. O'zbekiston xalq hofizi, sohirnafas xonanda Faxriddin Umarov har bir qo'shig'ini dildan kuylagan va o'z mehru muhabbatini, dardu tashvishini ohanglarda munosib ifoda eta olgan edi. Hofiz salkam 60 yillik ijodiy faoliyati davomida o'zbek san'atida o'ziga xos lirik qo'shiq ijrochilari maktabini yaratib, iste'dodi bilan el yurtining hurmatini qozondi. Faxriddin Umarov 1926 yilda Qibray qo'rg'onida dunyoga keldi. Bo'lg'us san'atkor oilada 12 farzand qatorida ulg'ayib, voyaga yetdi. Afsuski, uning bolaligi oilasi surgun qilingan Ukrainaning Odessa viloyati Skadovsk tumanida o'tdi. Ular 1946 yildagina Toshkentga qaytib kelishdi. San'at yo'lini tanlagan Faxriddin Umarov padari buzrukvori Abdusamad otadan dutor chalishni o'rganadi. Avvaliga mashhur hofizlar jo'rligida, keyinchalik o'zi mustaqil qo'shiqlar ayta boshladi. 1951 yilda estrada teatrida ish boshlagan Faxriddin Umarov turli konsertlarda qatnashib, mumtoz va zamonaviy shoirlarning she'rlarini qo'shiq qilib kuylaydi. San'atkor asta-sekin xalq e'tiboriga tushadi. Faxriddin Umarov ijodiy faoliyati davomida 300 dan ziyod qo'shiqlarni ijro etdi. Ustoz san'atkorning ijodi qilgan mehnatlari qadrlanib, 2002 yilda O'zbekiston xalq hofizi unvoniga sazovor bo'ladi. Faxriddin Umarov intervyularining birida birovni o'ylatmasa, kuldirmasa, yig'latmasa, yurakka orom baxsh etmasa, hayratga solmasa, u qo'shiqning nima keragi bor, deb aytgan edi. San'atkor ijodida muhabbat, 18 ga kirmagan kim bor, umr o'tar, nima bo'lding? Ona kabi yuzlab qalbdan chiqqan taronalar bor. Ularda hofizning dardi, mehr-muhabbati, san'atga baxshida umri bor. O'zbek musiqasi san'atida o'zgagina xos o'rniga ega ustoz san'atkor O'zbekiston xalq hofizi Faxriddin Umarov 2007 yilning 7-sentabrida 81 yoshida vafot etdi.